alaykum. Mening ismim Qo'zbayev Adhambek. Yurniy tumanidanman. Frontend Prezilla 7-chi guruhda o'qiyman. Tatat o'qituv markazida. Men Dataga kelganimga 3 oy bo'lgan bo'lsa, 3 oyning ichida HTML, CSS va keyin Bootstrap, CSS larni o'rgandim. Keyin o'zim uchun alohida portfolio yaratdim. Hali bu portfolyom 100% yakunlanmagan, lekin JavaScript qismini kelib turibdi. JavaScriptni esa endi boshladim. Xudo xohlasa JavaScriptni ham tushunib olsam, keyin davom qilib portfolyomni tugataman. Va boshqa amaliyotlar ham qildik. Masalan, Bootstrap darsini o'tgan paytimizda bitta amaliyot qildik. Unga deyarli umuman CSS aralashtirmadi. Internetdan izlatib ko'rishsangiz ham mumkin. dr.course.netflay.app deb yozib izlasanglar, bizning qilgan amaliyotimiz, Bootstrap darsida qilgan amaliyotimizni topishingiz mumkin. Men hozir sizlarga Bootstrap darsida o'tganda qilgan ishlarimizni ko'rsataman. Bunga deyarli umuman CSS aralashtirilmagan, ya'ni hammasi Bootstrapda qilingan. Linklar buni bossak, bu yoqqa chiqib kelishlari hammasi Bootstrapda qilingan. Ranglar o'zgarishi, har xil animatsiyalar deyarli buyurgan, masalan, email kiritish shartimiz. Bog'lanishlar bor. Kodini keltiraman. Kodimda mana hech qanday, faqat index HTML va image bor, papkasi bor. Bu yerda hammasi klasslar yordamida chaqirib olingan. Hammasi Bootstrapda qilingan. Keyin portfolio, bu portfolioni hali tugatmadim. Bu o'zim haqimda ma'lumotlar bo'ladi bu yerda. Endi ID'lar bilan ulab, buni ham yakunlayman, Xudo xohlasa. Mening qilgan ishlarim hozircha shu. Bu ishlarni qilishimga o'rtacha 2 kun atrofida vaqt ketdi. Ya'ni deyarli masalan, hozir qandaydir bir vazifa bo'latan bo'lsa, shu o'rgangan yerimizgacha qila olaman. Kelajakdagi rejalarim JavaScriptni tugatgandan keyin o'zim shaxsiy portfoliolarimni yig'ish, ya'ni birinchi navbatda inson ishga kirish uchun albatta portfolio kerak bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda portfoliolarimni to'g'irlab, hammasini joy-joyini yig'ib olaman. Keyin o'zim shaxsiy rejalarim bor, qanday veb-saytlar yaratish bo'yicha, o'zim shaxsiy kompaniya ochish yoki keyinchalik uni kuchaytirish bo'yicha shaxsiy rejalarim bor. Birinchi navbatda ustozlarga rahmat aytaman, sababi men qanday paytda bo'lsa ham telefon qilsam, ko'tarib shu narsani tushuntirib beradi. Xoh uxlayotgan vaqtda bo'lsin, xoh ovqatlanayotgan vaqtimda bezovta qilsam ham erinmay shularni tushuntirib beradi. To'g'risi soat tungi 2-larigacha dars qilgan kunlarim bo'lgan. O'sha paytlarda ham Telegramdan so'ragan vaqtlarim bo'lgan. Tushunmagan joylarimni tungi 2-gacha, masalan, ko'pchilik dastur yozish u yoqda tursin, soat 12-dan keyin ko'pchilik uxlab qoladi. Lekin shu vaqtlarimda ham yaq demagan ustozlarga rahmat aytaman. Keyin hozirgi guruhimizdagilarga hammasini omad tilayman. Data o'quv markaziga ham omad tilayman.